Instagramdagi bloger qizlar narsasini распаковка qilsa. Доставка m kelibdi, bitta video qilib olishim kerak. Voy, mani доставка m kelibdi. Voy, qanchalar kutgandim, voy. O'rtoqlar, qizlar, man Xuy Pintin Chihuahuadan qilgan заказ im yetib keldi. Birgalikda unpacking qilamiz. Unpacking. Whee! Demak, qizlar, bu заказ imni 14 milliard 600 million yil oldin заказ qilganman. Mana, va nihoyat bugun yetib keldi. Qaychim yo'q edi, o'shaning uchun pichoqda kesaman. Qancha qaychi demay, qishloqlarga o'xshab manga rus tilida gapirish oson-ku. Rus tilida gapirsam, mani zamonaviy qiz ekan deb o'ylashadi. Ножница m yo'qligi uchun pichoqda ochyapman заказ imni, qizlar. Так, endi man ochish effektini qilib berishim kerak. Wow! Yo'q, bo'lmadi, boshqatdan. Wow! Man kutgan заказ. Wow, mani цепочка ni qaranglar, menga. Yo'q, bo'lmadi, boshqatdan. Wow! Mani цепочка ni qaranglar. Qayerdan qilisharkin buni, menga rosa yoqdi. Yo'q, hozir qayerdan kelgani bilinib qoladi-yu. Qayerdan qilar, qayerda qilisharkin bunaqa цепочка lar? Menga judayam yoqdi. Qizlar, sizlargachi? Qizlarjonlar, baho beringlar. Bu yog'im ichidan ko'rsatardim, lekin faqat erim ko'radi u yerimni.